assalomu alaykum hurmatli talabalar mana biz bugun elektr xavfsizligi fani bo'yicha to'xtalib o'tamiz sizlarga elektr xavfsizligi fani bo'yicha ma'lumot beradigan bo'lsam elektr xavfsizligi fani bu tanla fanlardan iborat bo'lib bevosita bə sizlar bilan 32 soat ma'ruza 48 soat amaliy mashg'ulotdan iborat shu maqsadda bevosita sizlar bilan elektr xavfsizligi faniga xavfsizligi bo'yicha faniga kirish bo'yicha to'xtalib o'tamiz mavzumiz o'sha elektr xavfsizligiga kirish e'tibor qaratadigan bo'lsak elektr xavfsizligi fani bo'yicha qaysi adabiyotlardan foydalanishlaringiz kerakligi to'g'risida keyingi slaydimizda adabiyotlar ro'yxatini berganmiz bevosita oladigan bo'lsak sizlar bilan foydalanilgan adabiyotlar to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak mana asosiy adabiyotlarga to'xtaladigan bo'lsak birinchi adabiyotimiz bu chet el ma'lumotlaridan olingan oer sistema bazasidan ya'ni amerikada yozilgan ingliz tilida ikkinchi adabiyotga to'xtaladigan bo'lsak ya'ni karimov va rafiqovalar tomonidan elektr xavfsizligi asoslari fanidan o'quv qo'llanma yaratilgan bu o'zimizni e, toshkentda yozilgan yani texnikauniversitet tomonidan o'qituvchilar tomonidan ikki ming beshinchi yil nashr qilingan uchinchi e, e, adabiyotimizga e'tibor qaratadigan bo'lsak e, elektr qurilmalarini ekspluatatsiya qilishda xavfsizlik texnikasi qoidalari o'z energiya o'z dav energiya nazorat tomonidan ishlab chiqilgan ya'ni elektr energiyasi nazorati bo'yicha davlat inspeksiyasi tomonidan ishlab chiqilgan ikki ming o'n oltinchi yilda tavsiya qilingan qo'llanma bevosita oladigan bo'lsak to'rtinchi adabiyotimiz esa elektr energetika uskunalariga xizmat ko'rsatishda yuz bergan baxtsiz hodisalar yoki jabrlanuvchilarga shifokorlar shifokordan oldin yordam ko'rsatish bo'yicha yo'riqnoma bu ham ya'ni uz etikə, nazoratning elektr energetika energetikadan nazorat bo'yicha davlat inspeksiyasi inspeksiyasi tomonidan 2016 yil ishlab chiqilgan va qo'shimcha adabiyotimiz hurmatli prezidentimiz tomonidan ya'ni ikki ming o'n oltinchi yil yettinchi dekabrda o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasi qabul qilingan yigirma yani to'rt yillikga bog'shlangan tantanada hantana e, marosimida ma'ruzasida ma keltirilgan e, ma'lumotlar olingan bevosita oladigan bo'lsak fanimizda ya'ni bu <coughs> birinchi o'sha elektr xavfsizligi faniga kirish bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak elektr xavfsizligi faniga kirishda asosiy maqsad nima ya'ni elektr xavfsizligi e, bo'yicha oladigan bo'lsak elektr xavfsizligi fani ya'ni qishloq va suv xo'jaligi e, tarmoqlarida qo'llaniladigan barcha elektr uskunalar yoki bo'lmasa e, ulardan foydalanish jarayonlarida har bitta elektrotexnologiya bo'ladimi yoki bo'lmasa e, nim stansiyalari bo'ladimi yoki bo'lmasa nasos e, stansiyalari bo'ladimi yoki bo'lmasa qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish korxonalari bo'ladimi ularda har bittasida elektr energiyasidan foydalaniladi ya'ni bevosita oladigan bo'lsak elektr energiyasiz hech qanday ishni bajarish imkoniyati yo'q hozirgi paytda deb şey, hisoblasak ham bo'ladi ya'ni qishloq xo'jaligida elektr energiyasidan keng ko'lamda foydalanish yo'lga qo'yilganligi sababli elektr toki ta'sirida ro'y berishi mumkin bo'lgan baxtsiz hodisalar va ularda saqlanish masalalari muhim masalalar qatoriga kirib bormoqda ya'ni elektr toki ta'sirining eng xavfli tomoni shundaki bu xavfni oldinroq sezish imkoniyati yo'q shuning uchun ham elektr toki xavfiga qarshi tashkiliy va texnik chora tadbirlar belgilash to'siq ya'ni to'siq vositalari bilan ta'minlash yoki bo'lmasa shaxsiy va umumiy muhofaza tizimlarini o'rnatish nihoyatda muhim hisoblanadi ya'ni umuman elektr toki ta'siri faqat birgina biologik ta'sir bilan chegaralanib qolmasdan balki elektr yoyi ta'sirida magnit maydon ta'sirida va st statik elektr ta'siriga bo'linadi bular <coughs> bularni bilish har bir o'sha şey, kishi uchun kerakli va zaruriy ma'lumotlar jumlasiga ki kiradi endi <coughs> elektr xavfsizligini to'g'risida ya'ni elektr xavfsizligi faniga kirish to'g'risida oladigan bo'lsak har bitta o'sha elektr uskunalarida ishlaydigan ishchi xodimlarning bevosita elektr xavfsizligi bo'yicha ma'lumotga ega bo'lishi muhim ahamiyatga ega hisoblanadi endi oladigan bo'lsak elektr xavfsizligi fani nimani o'rgatadi ya'ni elektr xavfsizligi fani inson organizmiga toqinning ta'siri yoki bo'lmasa <coughs> elektr toki ta'sirida ta'siriga tushgan kishiga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha ularni oldini olish to'g'risida ma'lumotlarni bilish jarayonlarida bevosita qo'llanishi mumkin bo'lgan hodisalarni o'rgatadi bevosita oladigan bo'lsak elektr xavfsizligi faniga kirish bu fanning maqsadi vazifalaridan iborat hisoblanadi elektr xavfsizligi faniga kirishda bevosita har bitta energetik bo'ladimi yoki bo'lmasa injener elektrik bo'ladimi yoki bo'lmasa oddiy elektromontyor bo'lardimi har bittasining o'ziga tegishli vazifalari belgilab qo'yilgan elektr xavfsizligi fanida endi ulardan kelib chiqqan holda har bitta o'sha elektr uskunaga xizmat ko'rsatuvchi elektrikning o'sha yoki bo'lmasa energetikning elektr xavfsizligi bo'yicha gruppaga ega bo'lishi shart va zarur hisoblanadi elektr xavfsizligi bo'yicha gruppalar taqsimlanishi bevosita ya'ni o'sha elektrikning ma'lumotiga ham ya'ni o'rta oliy ma'lumotiga ega bo'lganligi ham bevosita kuzatiladi endi oladigan bo'lsak bu e, yerda şey e'tibor qiladigan bo'lsak elektr xavfsizligi fani fanidan kelib chiqqan holda elektr podstansiyalarda yoki bo'lmasa ishlab chiqarish jarayonlarida qo'llaniladigan bevosita o'sha ishchi xodimlarning mana shu elektr xavfsizligi bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'lishi bevosita bu o'sha ishchi xodimning yoki elektrikning o'ziga yarasha vazifalarni bilishi kerakligini tushunishimiz mumkin bo'ladi va <coughs> elektr xavfsizligi bo'yicha ya'ni yana bitta nimaga to'xtalishimiz mumkin ya'ni e, elektr tolqinining insonlarga ta'sirini ya'ni inson organizmiga ta'siri to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak bevosita ya'ni kirish bo'yicha nima qiladigan bo'lsak bevosita keyingi mavzularimizda ya'ni keyingi mavzuimizda davom ettirishimiz mumkin bo'ladi va elektr xavfsizligiga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni elektr xavfsizligi bo'yicha ma'lumotlarni mana shu fandan fandan bizlar olishimiz mumkin ya'ni har bir mana shuoiy oliy dargohni yoki bo'lmasa texnikumni bitkizgan xodim ham ishga kirishdan oldin elektr xavfsizligi bo'yicha bu komissiyaga imtihon topshiradi ya'ni elektr xavfsizligi ya'ni birinchi yordam ko'rsatish insonlarga yoki bo'lmasa elektr xavfsizligi bo'yicha ma'lumotlarni egallash egallash egallaganligi to'g'risida bevosita yechimini topishimiz mumkin bo'ladi